Quyidagi misollarni ko'rib chiqamiz. Birinchi misol. Cosinus 2x 3 tasini 4 ga teng. X 0 va pi tasini 4 orasida sinus x ni toping. Hop, sinus x ni topish uchun biz quyidagi formuladan foydalanamiz. Sinus kvadrat x. Sinus x ni topish uchun dastlab sinus kvadrat x ni topamiz. Bu teng 1 minus cosinus 2x tasin 2 ga. Cosinus 2x berilgan, o'rniga olib kirib qo'yamiz 3 tasini 4 ni. Bu halda 1 minus 3 taksim 4 taksim 2. Bu ham teng 4, 3, 1, 1 taksim 8. Yani endi sinus x'ni topalamiz. Sinus x, bundan ildiz chiqaramiz. X, mana bu oralig'ida birgaligi sababli, birinchi x birinchi chorak burchagi ekan, sinus birinchi chorakda musbat bo'ladi. Demak, biz plusligini olishimiz kerak. 1 taksim 2, ildiz ostida 2 bo'ladi. Shunday qilib javob, sinus x 1 taksim 2 yıldız ostida 2 ga teng. Ondan bir tagi misol, cosinus pi taksim 8 ni topamiz. Bunun için biz dastlab cosinus kvadrat pi taksim 8 ni topamiz. Bu teng 1 plus cosinus 2 ko'paytiruv pi taksim 8. Taksim 2. Bunu hisoblaymiz. 1 qo'shuv, ya'ni cosinus pi taksim 4. Taksim 2. Bu ham teng 1 qo'shuv, ildiz ostida 2 taksim 2. Taksim 2. Bu surat maxrajini 2 ga ko'paytirib olsak, 2 qo'shuv ildiz ostida 2 taksim 4 ni hosil qilamiz. Endi ildiz chiqarib qo'yamiz. Bu son musbat son, chunki pi taksim 8 birinchi chorak burchagi. Natijada biz cosinus pi taksim 8 teng ildiz ostida 2 qo'shuv ildiz ostida 2 qo'shuv 2 ni hosil qilamiz. Shunday qilib javob cosinus pi taksim 8 mana bu songa teng. Navbatdagi misol. Mana cosinus 2x 5 taksim 13 ga teng. Mana bu ifodani hisoblang. Bu ifodani biz quyidagicha yozib olamiz. Sinus kvadrat x ning kvadrati qo'shuv cosinus kvadrat x ning kvadrati. Ana endi bu yerda sinus kvadrat x ni mana bu ifoda bilan almashtiramiz. 1 minus cosinus 2x taksim 2. Mana buning kvadrati. Cosinus kvadrat x ni esa 1 qo'shuv cosinus 2x taksim 2 bilan almashtiramiz. Buning kvadrati. Endi a minus b ni kvadrati, a plus b ni kvadrati formulalariga ko'ra qavsni ochib chiqamiz. Teng har ikkalasida maxrajda 2 ni kvadrati 4, 2 ni kvadrati 4, 1 taksim 4 ni qavsni tashqariga chiqaramiz. Bu yerda 1 minus 2 cosinus 2x qo'shuv cosinus kvadrat 2x qo'shuv. Bu yerda a plus b ni kvadrati 1 qo'shuv 2 cosinus 2x qo'shuv cosinus kvadrat 2x. Hop, soddalashtiramiz dastlab. Teng 1 ga 1 ni qo'shsak 2 2 cosinus kvadrat 2x. Bu 2 ga ham qisqartirib olishimiz mumkin. 1 taksim 2 qoladi bu yerda. 1 qo'shuv cosinus kvadrat 2x. Cosinus 2x berilgan 5 taksim 13. 5 taksim 13 ning kvadrati 25 taksim 169. Mana buni hosil qilamiz. Buni teng, soddalashtirib qo'yamiz. 1 taksim 2 169 qo'shuv 25. 4, 8, 9, 100, 194. Taksim 2 ko'paytiruv 169. 169 ni yozamiz. 2 ga bo'ladigan bo'lsak, 194 ni 2 ga bo'lsak 9, 97. Taksim 169.
Şunday qilib javob mana bu ifoda 97 taqsim 169 ga teng ekan. Mana navbatdagi misolga o'tamiz. 4-chi misol. Quyidagi formuladan foydalanamiz. Kosinus 2x ni topish. 2 alfani topish uchun kosinus kvadrat 2 alfa teng 1 minus sinus kvadrat 2 alfa. Sinus kvadrat 2 alfa ma'lum, buning kvadrati 1 minus buning kvadrati 0.36 0.164. Mana endi kosinus 2 alfani topa olamiz. Kosinus 2 alfa teng. Hop, alfa bu yerda ikkinchi chorak burchagi. Bu yerda 2 alfa bizga kerak bo'lyapti. 2 ga ko'paytirsak 180 gradus. 2 alfa kichik, buni 2 ga ko'paytirsak 270 gradus. Demak, burisi 3-chi chorak burchagi ekan. 2 alfa 3-chi chorak. Kosinus 3-chi chorakda manfiy, demak minus va ildiz chiqarsak 0.18. Demak, kosinus 2 alfani topdik. Bu sanga teng ekan. Endi kosinus alfani topamiz. Kosinus alfani topish uchun biz dastlab kosinus kvadrat alfani topamiz. Bu 1 plus kosinus 2 alfa taqsim 2. Ya'ni 1 minus 0.18 taqsim 2 teng 0.1. Endi ildiz chiqaramiz. Kosinus alfa teng. Alfa ikkinchi chorak burchagi. Shu sababli kosinus alfa manfiy bo'ladi. Minus mana bu sonda ildiz chiqarilgani. 1 taqsim ildiz ostida 10. Shunday qilib kosinus alfa mana bu songa teng ekan. Endi tangens alfani topamiz. Tangens alfani topish uchun dastlab kvadratni topamiz. Tangens alfa kosinus orqali ifodasi 1 minus kosinus 2 alfa taqsim 1 plus kosinus 2 alfa. Mana bu formuladan foydalanamiz. Kosinus 2 alfa topilgan. Olib kelib qo'yadigan bo'lsak 1 qo'shuv 0.8 taqsim 1 minus 0.8. Teng 1.8 taqsim 0.2 yoki 18 taqsim 2 9 bo'ladi. Mana tangens kvadrat alfa 9 ga teng. U holda tangens alfa hop alfa ikkinchi chorak burchagi. Ikkinchi chorakda tangens manfiy minus 3 ga teng ekan. Shunday qilib javob tangens alfa minus 3 ga teng.